Assalomu alaykum hurmatli ota-onalar, shirindan shakar farzandlarim. Men Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanidagi 24-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyachisi Mirzahmid va Sharifovman. Men bugun sizlarga matematika, elementar matematikadan mashg'ulot o'tib bermoqchiman. Mavzuimiz turli o'lchamdagi shakllar haqida bo'ladi. Bolajonlar, aprel oyi mavzuimiz koinot sirlari. Aprel oyining 2-chi haftasi esa Yer sayyorasi. Mana bolajonlar, mana bu oddiy to'p. Bu to'p hamma uyda bor. Mana o'ng qo'limda mana bu to'p. Endi yaxshilab e'tibor bering. Bu to'p qanaqa shaklda? Juda ham to'g'ri. Dum-dumaloq shaklda. Bizning yer sayyoramiz ham mana shunday dum-dumaloq shaklda bo'ladi. Lekin u katta, shuning uchun biz uni ko'ra olmaymiz. Mana yaxshilab ko'rib boring. Yer sayyoramizga o'xsharkan. Ha, bolajonlar. Mana endi chap qo'limga men mana bu kichkina sharchani olaman. Mana bu sharcha kichkina. Lekin shaklichi shakli ham dum-dumaloq. Endi yaxshilab bolajonlar e'tibor bering. Mana bu o'ng qo'limdagi to'p bilan chap qo'limdagi sharcha. Biz bugungi mavzuimiz mana shu taqqoslash, taqqoslash usuli bo'yicha mana shu geometrik shakllar bilan tanishamiz. Maqsadimiz bolajonlar mana shu ta'til paytida ham geometrik shakllar haqidagi tasavvurlarni kengaytirish. Demak, o'ng qo'limdagi katta, chap qo'limdagi kichkina. Ko'rib oldingizmi bolajonlar? Juda ham yaxshi. Buni bu yerga qo'yib qo'yamiz. Ana endi bolajonlarim, hurmatli ota-onalar, men iloji boricha ta'til paytida mana shu uydan, uydagi sharoitingizga qarab, uydan, uydagi sharoitdan kelib chiqqan holatda mashg'ulot o'tishga harakat qilaman. Mana bu oddiy mana plastmassa qopqoqlar har bitta uyda bor. Mana bolajonlar yaxshilab e'tibor bering. Men mana bu yerga mana dum-dumaloq shakllar, ya'ni biz buni doira shakli deymiz. Doira shakllarini terib qo'ydim. Endi qarayman. Mana bu. Olgan. Doira shaklim qanday? Juda ham yaxshi, katta. Endi men mana bu shaklni olaman, doira shaklini. Bu qanday? Juda yaxshi, bu kichkina. Ko'ryapsizmi bolajonlar? Mana o'ng tarafimdagi katta doira, chap tomondagi esa kichkina doira. Mana yaxshilab e'tibor bering bolajonlar. Ko'rdingizmi? Juda ham yaxshi. Mana endi bolajonlar, biz shakllarni hozir bir qo'l eslab olamiz. Bolajonlar, qanday shakl bu? Juda ham yaxshi bu. Kvadrat shakli. Mana buchi uchburchak shakli. Juda ham yaxshi. Mana bu esa doira shakli. Bolajonlar, bularni farqi nimada? Mana doira shaklini qo'limizga olamiz. Sizlar ham oling. Mana qo'limizni atrofida yurgizamiz. Qo'limiz to'xtayaptimi? Urilyaptimi? Hech narsaga urilmayapti. Shuning uchun buni doira shakli deganmiz. Mana endi kvadrat shaklini olaylik. Bolajonlar, mana qo'lingizni yurgizing. Mana har bitta burchakka kelganda nima qilyapti? Qo'limiz to'xtayapti. Shuning uchun mana buni kvadrat. Bolajonlar, mana shu qo'l yurish orqali shakllarimizni bir-biridan farqlashimiz mumkin. Mana endi hurmatli ota-onalar, har bitta uyda mana ro'zg'orda oddiy mana bugurt bo'ladi. Men hozir mana bolajonlar birgalikda, albatta ota-onalar bilan birgalikda bajaramiz, chunki bu bugurtdan bolalarni qo'lga berib bo'lmaydi. Oddiy bugurt cho'pidan mana olib, mana o'ng qo'limga 8 ta cho'p, mana chap qo'limga esa 4 ta cho'p oldim. Bolajonlar, sizlar ham bir yilda bajarasizlar. Hozir shakl yasaymiz, siz ham kvadrat shaklini yasaymiz. Sizlar ham qani?
birgalikda yasaylikchi bolajonlar. Sizlar juda ham epchil, chaqqon, bilag'on bo'lib ekansizlar. Har bittangizga barakallar. Juda ham chiroyli bajaryapsiz. Mana endi chap tomonidagi. Bolajonlar, biz hozir qaysi shaklni bajardik? Juda ham to'g'ri, kvadrat shaklini. Endi aytingchi bolajonlar, o'ng tomonimdagi kvadrat kattami, chap tomonimdagi kvadrat kattami? Juda ham yaxshi, o'ng tomonidagi kvadrat katta, chap tomonidagi esa kichkina. Juda ham yaxshi. Endi bolajonlar, hozir biz sizlar bilan o'xshashini top o'yinini o'ynaymiz. Buning uchun biz shakllardan foydalanamiz. Mana kvadrat shakli, mana uchburchak shakli hamda mana doira shakllar. Endi mana bu savatchada shakllar bor. Mana siz birgalikda bajaring bolajonlar ham mana. Bu qanday shakl? Juda ham to'g'ri, bu doira shakli. Demak, o'xshashini topmani topib, o'xshashini topib qo'yamiz. Mana bu esa qanday shakl? Kvadrat shakli, juda ham to'g'ri. Buni kvadrat shakliga qo'yamiz ustiga. Mana bu qanday shakl? Uchburchak shakl. Juda ham to'g'ri, buni uchburchak shakliga qo'yamiz. Mana bolajonlar, mana yana mana kvadrat shakli. Doira shakli, doira shakli qo'yamiz. Mana uchburchak shakli. Mana. Bolajonlar, yaxshilab e'tibor bering. Yaxshilab e'tibor bering. Mana shakllarimiz borgan sari kichrayib bormoqda. Bularni bir-birini taqqoslashni biz o'rganishimiz kerak. Agar mana shu o'yinimizni oxirigacha olib borsak, ustma-ust qilib olib borsak, bizda qanaqa shakl hosil bo'ladi? Juda ham yaxshi piramida shakli hosil bo'ladi. Hurmatli ota-onalar, bu shakllarni biz oddiy kartondan qirqib bajardik. Sizlar ham uyda bolajonlar bilan mana shu mavzularni takrorlasangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Bizning maqsadimiz mana shu ta'til paytida ham bolajonlarni mashg'ulotdan uzoqlashtirmasdan bilimlarni mustahkamlash. Shuning uchun iloji boricha uydagi sharoitdan kelib chiqib o'tdim bu mavzuni, hurmatli ota-onalar. Agar bugungi mashg'ulotim sizlarga yoqqan bo'lsa, bolajonlarga yoqqan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Albatta, bu mavzuni uyingizda mashg'ulotni bajarib ko'ringlar. Uy sharoitida ham qilsa bo'ladi. Hammangiz uchun rahmat, e'tiboringiz uchun rahmat, bolajonlar.